o'ttiz trek tushlikdan keyin otabek mehmonxonada kitob mutolaa qilar dahlizda hasanali uzilgan ot asboblarini ulab tikar hoji masjidgami boshqagami ketgan edi shu vaqt ichkaridan oybadoq chiqib otabek yonig'a keldi bek siz uyga kirib chiqar emassiz tinchlikmi tinchlik darrov kiringchi otabek oybadoq bilan ketma ket ichkariga kirdi zaynab rangi o'chgan holda kumushning uyidan chiqib kelar edi nima gap bilmadim opam ko'ngillari aynib qisiyaptilar otabek eshik yonig'a kelgandan so'ng uydan bir necha xotin paranji yopinib da ul uyga kirdi o'zbek oyim jom ushlag'an kumush jomga o'qchib qusar edi nima bo'ldi bilmadim bolam boyatdan beri to'xtovsiz qusayapti yoqmaydigan <laughs> xo'rak bergansiz yo'g'e yoqmaydirg'an hech narsa yegani yo'q atradan boshqa xo'rak qilmadi undan ham yarim kosagina ichdi xolos qolgani ana tokchada o'zbek oyimning gapi tugamasdan kumush yana jonga intildi otabek uning boshini tutdi tabib ayttiraymi ayttir bolam ayttir mani ham ko'nglimga shu gap kelib turgandi otabek kumushning qusug'i bitguncha da so'ngra yugurib tashqariga chiqdi hasanali hanuz boyag'i ishda edi ota siz yugurib tabibga boringchi nima gap keliningiz boyatdan beri qusaremish hasanali tabibga yugurdi otabek qaytib uyga kirdi chaqaloqni zaynab ko'targan kumush hamon qusmoqda kumush holsizlanib o'zini yostiqqa oldi qovoq ostlari ko'kargan yonig'a kelgan otabekka ham qaramoqqa majolsiz edi tuzukmisiz ko'nglim ko'nglim otabekning hamma badani titrab ketdi shundoq bo'lsa ham o'zini qattiq ushladi qatiq ichirib ko'rdingizmi yo'q qattiq buyuring oybodoqoybadoq oh, qatiq keltirguncha kumush yana jomga intildi bir ikki o'qchib qusqandan keyin otabekning qo'lidagi suv bilan og'zini chaydi va piyoladagi qatiqdan bir ikki qo'plab o'zini yostiqqa tashladi harorati kuchlik yurak urishi favqulodda tez edi otabek uning manglayini qo'li bilan bosib ushlagan edi biroz tinchigandek bo'ldi o'zbek oyim burchakda bola ko'tarib o'ltirgan Zainabdan chaqaloqni olib uni jonni to'kib kelishga buyurdi otabekni manglayda turgan qo'li qizib ketib ikkinchi qo'lini almashtirishga majbur bo'ldi manglayda sovuqliq his etib kumush ko'zini ochdi yostiqdan qo'zg'aldi jom yo'q edi otabek shoshib tokchadagi xitoyi norin tovoqni oldi kumush qusdi bu gal qusuq boyog'i qatiq aralash ko'kimtil va sarg'imtil narsalar edi og'zini chaygandan keyin otabek qatiqni taklif qilgan edi ichmadi va o'zini yostiqqa otdi tabib keldi xabarini eshitib otabek jonlangandek bo'ldi uy eshigiga jon ko'tarib kelgan zaynab keyiniga qaytdi o'zbek oyim ham chaqaloqni ko'tarib uydan chiqdi otabek tabibning hurmatiga turishni ham unutib kumushning manglayin bosqancha o'ltirar edi tabib otabekdan voqeani so'rab bilgandan so'ng kumushning tomirini ko'rib labini tishlab qoldi va tovoqdagi qusuqni hitlab qaradi bu kun nima xo'rak qilgan ekan atala o'sha taomdan biroz qolgani bormi bormikin bor otabek boya onasi ko'rsatgan joydan kosani olib tabib qo'lig'a berdi tabib kosadan barmog'iga biroz elashtirib yaladi va darrov tuflab tashladi zahar ichibdi bekor gap tabib otabekning hozirgi holatidan dahshatga keldi men hozir dafi uchun dori yuboraman zaharni kim beradi men men o'zingiz o'ylab ko'ringchi men darrov dogri yuboray darrov ichiring tuziku bildim bildim Zainab. Zainab. Zainab, Zainab. yuboring yuboring darrov yuboring tabib ketdi otabek telbalarcha yugurib kumushning boshiga keldi yuzini ochib manglayini bosdi va o'pdi kumush ko'zini ochib kuch bilan so'l qo'lini erining yelkasiga tashladi qo'lida chaqaloq bilan o'zbek oyim kirdi zaynabni chaqir zaynabni zaynab koyup, ah. İç, ah. zaynab zaynab yugurib uyga kirdi tusi murdadek oqarg'an edi otabek kumushni qo'yib yerdagi atalani oldi ich minib ich halib zaynab orqaga tislandi otabek kosani unga otdi Zainabning kiyimi atala bilan belandi ket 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 janab taloqsan taloq <laughs> taloq so'zini eshitgan kumushning ko'zi yarq etib ochilib yana yumildi shuning ustiga dahlizdan yusufbek hoji ko'rindi hoji voqeani tabibdan eshitgan shuning uchun hozirgi fojia sahnasidan ajablanib turmadi chiq zaynab chiq la'nat sendek xoting'a zaynab chetlanib uydan chiqdi hoji kumushning bosh'i kelib o'ltirdi otabek va onasi oyoq ustida edilar kumushning ko'zi yumuq sochlari yuzi ustida parishon edi hoji o'z qo'li bilan sochlarini tuzatib kumushning ko'kimtil tovlang'an yuzini ko'rdi va manglayini bosdioyi kumush ko'zini ochib besaramjon unga nazar tashladi va tanib qo'zg'almoqchi bo'ldi qo'zg'almang oyim qo'zg'almang kumushning ko'z yoshsi chakkasidan oqib tushdi hoji ham o'zini to'xtatolmay kumushning yoshini artib boshini siladi xudo shifo berar bolam kumush jomga qo'zg'aldi otabek kelib qo'ltiqladi hoji ham uning boshini tutdi bu gal qusuq qong'a aylangan edi burnidan ham bir necha tomchi qon oqdi qusib yotg'ach ko'zi yarqillab ochilib ketdi va tevarayiga betoqat qaradi oyi oh, yeah. oyi dada bekim kumush erining yuzini yuziga qo'ydi uyalg'an sumol ko'zini yumdi ertasi kun dafn marosimi bo'ldi janozaga toshkentning har bir mahallasidan deyarli kishilar ishtirok qildi faqat maqtulaning eng yaqinlarigina bu tantanaga yetib kelolmadilar bechora ona bechora ota uchinchi kuni ular ham kelib yetdilar ularning hozirgi holini tasvir etish mumkinmi mü? yettinchi kuni hatmi quron qilinib xalqqa osh berildi va shu munosabat bilan chaqaloqqa yodgor bek deb ism qo'yildi kumushning yaqinlarigina emas balki fojiadan xabardor bo'lg'an shaharning katta kichigi zaynabga beriladirgan jazoni erta kech kutmakda edilar biroq fojianing o'ninchi kunlarida zaynabning jinni bo'lib ochiq ko'yi ko'chada yurgan xabari va og'asi tomonidan ushlanib kishanga soling'an mojarosi eshitildi zaynabning jununi qozilar va tabiblar tarafidan ham tasdiq etilgach uning ustidagi jazo ko'tarildi Dar haqiqat aqldan yozib ko'chalarda ochiq kezish va kishanga tushishning o'zi ham Zainab uchun kichkina jazo hisoblanmas edi fojianing 20 kunida yana xatmi quron qilinib butun yurtga osh berilgandan so'ng bechora bolu paridan ayrilganlar marg'ilonga qaytish harakatiga tushdilar yodyor bek ham oftob oyimning quchoqida ketmakchi, uning olib ketilishiga qarshi hech kim yo'q edi eng keyingi vidolashuv kuni yetdi otabek qutidor va oftob oyim qabristonning ikki tup qurug''an chinor yog'ochi orasiga turg'izilgan yangi xishtin sag'ana qarshida to'xtadilar sag'ananing o'ng boshidagi toshdan o'yib yasalg'an lavha ko'zga chaqilib turar edi لا إله إلا الله محمد رسول الله هذه المرقد المنورة للمظلومة المشهودة المغفرة كمش ببي بنتي مرزا مرغناني تاريخ تولود برمن اكيس وفاته 1269 ming ikki yuz oltmish to'qqizinchi yil hijriy jumadul avval bu lavha bir dilporadan husn sanamiyga yodgordur bunda matfun kundash balosining namoyon bir qurbonidir hayot char etting ortiq jabr bunyod ko'zim yoshlig' tilimda qoldi faryod hayotim lolazoridin ayurding yoqib jonim kulim ko'kka sovurding bejora ona chidalmadi qabrni quchoqlab u voz tortdi otabek ham qabr yonig'a tiz cho'kib ko'z yoshsi bilan tuproqni loy qila berdi qutidor lavha qarshisida edi lavhani o'qib chiqqandan keyin u ham piq piq yig'lab yubordi yarim soat chamasi shu holda qoldilar quron o'qishga ham hech kimda majol yo'q edi qashdag'i bino'a yusufbek hoji tomonidan qo'yilgan qori bularning holi'a tushundi sekin sekin qorxonadan chiqib keldi va narida o'ltirib quron o'qidi oftob oyimning nolasi bosilsa ham lekin ko'z yoshsi tiyilmadi bir ulgina emas anovlar ham shu holda edilar fotiha tortilgandan so'ng qutidor va oftob oyim qorig'a pul berdilar qori ketgandan keyin har qaysilari o'zlarini bosib alohida alohida quron o'qib bag'ishladilar so'ngra ohista oshista yo'l olib qabr bilan vidolashdilar go'yo kumush mendan rozi bo'ling deb onasiga xitob qilar oftob oyim orqasiga qaray qaray yig'lab kelar edi uyga qo'yib qabr yonig'i keldi va tuni bilan shunda qoldi erta bilan hasanali aravani qo'shib tayyorlag'an mayda chuyda aravag'a tashilar edi eng keyinda oftob oyim kumushning kiyimlari bilan yodgorbekni ko'tarib chiqdi keyinroq yusufbek hoji bilan qutidor ko'rindilar tidor vidolashib aravaga chiqqanda ko'cha tarafdan otabek kela berdi kelib otning jilovini ushladi va ot ustiga mingan hasanaliga tushing otdan dedi hasanali otdan tushdi otabek irg'ib otga mindi va qutidordan so'radi otni haydaymi qutidor bilan hoji tushunolmay bir birlariga qarashdilar yo'lakda turgan o'zbek oyim darvozadan mo'ralab qo'ydi qutidor indamagani uchun otabek o'zicha otni haydab yubordi marg'ilon'a jo'naydirgan hasanali gangib ko'chaning o'rtasida hojig'a qaradi toji yo'rakdagi oyimg'a yer ostidan ko'z qirini tashladi otabek ortiqqa qaramasdan aravani haydar edi bir yildan so'ng otabek usta alim bilan birga toshkent keldi hoji va o'zbek oyim og'iz ochib undan ranjiy olmadilar u mehmonlar kabi edi na otasi va na onasi bilan ochilib so'zlashmadi usta alim bilan bir hafta chamasi toshkentda turib eng so'nggi kecha yolg'iz go'yi kumush qabri yonida bo'ldi kecha oydin qabriston tip tinch uzoqroqdan quron tovushi eshitilar edi ikki tup chinor budoqlarida qo'nib o'ltirgan uch to'rtta boyqushlar qabr yonig'a tizzalangan otabek va yuqori quyi do'mbaygan qabrlar bu tilovatga some kabi edilar qur'on oyatlari qabriston ichiga og'ir ohangda oqar edi qabr yong'i tiz cho'kkan yigitning ko'z yoshlari ham quron oyatlariga qo'shilib oqar edi biror soatdan keyin tilovat to'xtaldi otabek xolsizlanib, oyoq uzrat turdi va orqasidagi yarim yalang'och ko'lagani ko'rib bir necha qadam qabr tomonga tislandi ko'laga yaling'an sumol unga yaqin yurib keldi kim bu Bumien. Bumien. Bumien, Atabek, bu men men bu men kumush otabek tovush egasini tanidi bu majnuna zaynab edi ketmindan ketmay iloji qolmadi zeroki dunyodagi eng yaqin kishisi unga ket amrini bergan edi zaynab orqasiga qaray qaray otabekdan uzoqlashdi otabek qaytib unga qaramadi qabr yoniga tiz cho'kdi ertasi kun o'zbek oyim yig'lay yig'lay yodgorbek uchun tiktirgan kiyimlarini o'g'liga topshirdi otabek usta alim bilan birga marg'ilonga jo'nadi bundan so'ng otabek toshkentga qaytib kelmadi bir necha qayta o'zbek oyimning o'zi marg'ilon borib keldi 1277 yilning kuz kezlarida bo'lsa kerak yusufbek hoji qanoatshodan bir xat oldi qanoatsho avliyo otadan yozar edi o'g'lingiz otabek yana bir kishi bilan bizning qo'shinda edi olmota ustidagi o'ris bilan to'qnashmamizda birinchi safimizni shu ikki yigit oldi va qahramonona urushib shahid bo'ldi men o'z qo'lim bilan ikkisini dafn etdim yusufbek hoji hatmi quron qilib yurtga osh berdi oyim qora kiyib ta'ziya ochdi yozg'uchidan keyingi marg'ilon borishimda yaqin o'rtoqlardan yodgorbek to'g'risini surishtirib bildim yodgorbek ushbu asrning o'n to'qqiz va yigirmanchi ochliq yillari miyonasida vafot qilib undan ikki o'g'il oğul qolibdir o'g'illaridan bittasi bu kunda marg'ilonning masul ishchilaridan bo'lib ikkinchisi farg'ona bosmachilari orasida ekan bu kunda nomi nishonsiz o'lik tirigi ma'lum emas deydilar siz abdulla qodiriyning o'tgan kunlar romani asosida tayyorlangan adabiy radio teatrini tingladingiz ssenariy muallifi va rejissyor rustam qurbon ovoz rejissyori nabijon hasanov ovoz sozlovchilar klara yoqubova hamda farida muhammadjonova matnlarni oqqa ko'chiruvchi rohatoy xudoyberganova maslahatchi ne'mat do'stxo'jayev muharrir toir yunus badiiy rahbar shoira yusupova